Muhabbat qilish bu qalbni ishi, azizlar. Masalan, itoat bu ergashish, namoz o'qish, Alloh buyurganini, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam buyurganini qilish. Ammo muhabbat esa bu qalbda. Bu o'sha qilayotgan ishimizni yurakdan qilishlikka olib keladi. Aytamiz-ku, siz namozni o'qib bo'lib emas, namoz o'qiyotganda xursand bo'ling. Allohni qabulida turibman deb. Alloh taologa banda sajda qilgan holatidan boshqa biror paytda yaqin bo'la olmaydi bunchalik darajada. Bandani Allohga eng yaqin bo'ladigan holati faqat sajda, azizlar. Shayton shu sajdani qilmasdan shayton bo'ldi-da. Shu sajdani qilmasdan shayton bo'ldi. Shuning uchun bu narsa endi muhabbat bilan bo'ladi-da. Bir kuni Rasulimiz alayhisolatu vassalamni oldilariga kelib bir odamni savolini keltiradilar. Anas ibn Malik radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Aytadilarki, bir kishi kelibdilarda Payg'ambarimiz alayhisolatu vassalamdan so'rabdilar. Qiyomat qachon deb. Payg'ambarimiz alayhissalom qiyomat qachonligini aytmayaptilarda, o'ziga savoliga savol bilan javob beryaptilar. Aytyaptilarki: "Va ma a'tadta sa'a?" Sen o'zing qiyomatga nima tayyorlab qo'yding, deyaptilar. Qarang. Shunda hali odam aytdi, ko'p narsa tayyorlamadim. Alloh va uni rasuliga bo'lgan muhabbatim bor, dedilar. Shunda Payg'ambarimiz alayhissalom unga aytgan ekanlar: Sen tashvish qilma qiyomatda. Sen sevganlaring bilan birga bo'lasan jannatda. Rasulimiz alayhi salatu vassalamda sevishlik u zot bilan birga jannatda bo'lishlikka sabab bo'lar ekan, azizlar. Jannatga kirish o'zi bir ne'mat. Yana Rasulimiz alayhissalom bilan birga bo'lishlik. Lekin biz Allohni va Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni sevishlikni da'vo qilaveramiz-u, u zot bizni sevganchalik sevgisini 100dan 1ini, balki 1000dan 1ini ham qila olmaymiz. Aslida u zotga bizni muhabbatimizni keragi yo'q. Juda ham ko'p rivoyatlarda Rasulimiz alayhissalom ummat uchun yig'laganliklari bor, azizlar. U zot musibatlarga biror marta yig'lamaganlar. U zot biror bir qiyinchiliklar uchun yig'lamaganlar. U zot yig'lagan bo'lsalar, faqat ummatiga bo'lgan muhabbatidan yig'laganlar. Hatto qiyomatda ham hamma o'zini nafsi bilan ovora bo'lib, "Vo nafsi, nafsi" deb qolar ekan. "Ey nafsim, o'zim, o'zim" deb turganda Rasulimiz alayhissalom "Ummati, ummati" deb turar ekanlar. Ummatimga nima bo'lyapti? Alloh va uni rasuliga muhabbatlik bo'lsa, ana o'sha muhabbat bizni u zot bilan birga qiladi. Vahb ibn Munabbihga aytildi: Jannatning kaliti la ilaha illalloh emasmi? U zot ha dedilar. Lekin har bir kalitning tishlari bor. Agar tishlari bo'lgan kalit bilan kelsang, ochiladi. Aks holda ochilmaydi. Imom Buxoriy rivoyat qilgan. Bizlar Robbimizdan so'raydigan jannatning ham kaliti bor. U qanday kalit degan savolga Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bunday javob berganlar. Muoz ibn Jabal roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam: "Jannat eshiklaridan bir eshikka seni dalolat qilaymi?" Men ha dedim. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam: "La havla va la quvvata illa billah" dedilar.